Roger Bacon aytishicha, Ibn Sino o'z zamonining eng buyuk olimlaridan bir necha qadam oldinda bo'lgan. Uning mehnatlari va izlanishlari filosofiya, tabobat, matematika, astronomiya, geologiya va lingvistikada bo'lgan. Abu Ali Husayn ibn Abdulloh ibn Hasan ibn Ali ibn Sino Buxoroni yaqinida 31 avgust 98 yilda tavallud topganlar. Kattalarni qalb va ko'ngil haqida gaplarini eshitib, yosh Ibn Sino filosofiyaga qiziqishni boshladi. 10 yoshida arab tilida ravon gapirib, Qur'onni ham yoddan bilganlar. Keyin logika va geometriyani bilib oldilar va o'zlari fizika va metafizikani o'zlashtirishni boshladilar. O'zlari haqida Ibn Sino aytar edilarki, "Men bir kecha ham to'liq uxlamasdim. Kunduzi esa matematika va boshqa fanlarni o'rganar edim." Va Ibn Sino hech qachon birovning gapiga ishonmasdilar, o'zlari borib tekshirmaguncha. Keyin tabobat ilmini o'zlashtirishni boshlaganlar. Tabobat ilmi qiyin emas. Men qisqa muddatda uni shu darajada o'zlashtirdimki, eng yetakchi shifokorlar mandan dars olib ketardi, deb aytar edilar. Abu Ali Ibn Sino haqida davolanmas kasallikka chalingan Buxoroning amiri bilib olgach, uni chaqirtirishga amr qildim. Uni davolab Abu Ali amirni kutubxonasiga kirishga ruxsat oldim. Kutubxonada bir nechta xona va xonalarning ichida kitob to'la sandiqlar mavjud edi. Mendan oldingi kitoblarni o'zlashtirib, o'zimga kerak bo'lgan kitoblarni so'radim. Men e'tibor bilan ularni o'qib, ularni ichida bo'lgan foydali ilmlarni olib, ularni yozgan mualliflarni darajasini ham bilib oldim, deb aytar edilar. Abu Ali uchun eng qiyin kitob Aristotelning metafizika kitobi bo'lgan. Men uni 40 marta o'qidim va yodlab oldim, lekin na uni maqsadini, na uni ma'nosini bila olmadim. Afsuslanib, men bu kitobni tushunish uchun yo'l yo'q, deb aytdim. Bozorda Abu Ali Abu Nasr Farobiyning kitobini uchratdi. U Aristotel kitobiga tafsir sifatida yozilgan edi. Uyga borib, men tezda u kitobni varaqlashni boshladim va menga u kitobni mazmuni ochildi. Keyinchalik Ibn Sino Farobiyni o'zlarini ikkinchi ustozlari deb nomladilar. Aristotelni esa birinchi o'ringa qo'ydilar. 21 yoshda kirgandan keyin Abu Ali Buxoroni tark etdilar. Shundan keyin musofirchilik vaqti boshlandi. Shu payt u kishi shov-shuvli mashhurlik va shu bilan quvg'inga duchor bo'ldilar. Ko'p marta amirlarni saroyda bosh tabib bo'lib, fitnalarni qurboniga aylanganlar. Hamadonni amirini davolab, Ibn Sino vazir lavozimiga erishdilar. Yangi lavozimga ega bo'lib, dunyo uchun davlat boshqaruvini yaxshilashga oid tavsiyalarni yozib chiqdilar. Lekin bular atrofdagilarga yoqmadi va saroydagilar Abu Alini himmasiga olib, ularni talantaroj qilib, amirdan u kishini jazolashni so'radilar. Buni bilib olgan amir Ibn Sinoga qochish uchun sharoit yaratib berdi. Lekin kasalligi qo'zgandan so'ng uni yana chaqirtirib, unga vazirlikni boshqarishni va Aristotelning kitobiga oid sharhlarni yozishni taklif qildi. Bunga Ibn Sino javob berdilarki, agar sizga ma'qul bo'lsa, men kitobimda faqatgina haqiqatni yozaman va meni fikrimga qo'shilmaganlar bilan bahsga kirishmayman va ularni raddiyalarga javob bermayman, deb aytdilar. Amirning roziligini olgan holda Ibn Sino o'zlarini asosiy 18 juzlik kitoblarini yozishni boshladilar va uni shifo kitobi deb nomlaydilar.